Shu kunlarda Andijon viloyat hokimiga tegishli deb bilingan audio yozuvlar O'zbekistonda bahs munozara qo'zg'amoqda. Kechagina marhamat ishlar yig'ilish qilib chiqsam, tashqaridan kas baqiryapti, yig'ilish qilyapman. Chiqsam 3-ta shallaq, 5-ta, 2-tasi nogiron, 3-tasi naqa. Nogironga tegmadim, shu aroqqa tiqib qo'ydim 15 kun. Ana marhamatlar bo'lsangiz, shundoq jimjirib qoldi marhamatlar. Marhamatga kelgan yuragim bezilardi, 5-6 xotin dastidan. Tiqib qo'ydim avval. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqagan bu yozuvlar bir paytda aytilmagan bo'lishi ehtimoli katta. Andijon viloyati hokimiyati matbuot xizmati munosabat bildirar ekan, uning 2 yilcha avval sodir bo'lganini qayd etgan. Ayni paytda deputat Rasul Kusherbayev bu feodal zamonga xos ko'rinish hamda sovet davrining merosi deb atagan. O'zbekistondagi hokimlarning bugungi ish usuliga nima sabab bo'lmoqda? Hokimlarga masalan, ulardan to'g'ri muloqot qilish, reyting haqida o'ylash kabi masalalar qo'yilmagan. Ularga asosan ikkita talab qo'yilgan, o'sha paxta va g'alla planini bajarish va o'sha viloyatda tartib-intizomni saqlash. Odamlarni fikri ularga hozirgi o'sha uzoq mobaynda qiziq bo'lmagan. Shuning uchun mana shu masala, mana shunday qo'pol munosabatlar yoki so'kinishlar juda avj olgan. Bu masala nafaqat postsovet mamlakatlarida, nafaqat O'zbekistonda deganim, balki butun bir postsovet mamlakatlarida mavjud. Marhum Islom Karimov davrida O'zbekistonda hokimlarning zo'ravon ish usullari haqidagi xabarlar faqat mishmish tarzida tarqalgan, chunki matbuot bu haqda yoza olmas edi. Biroq 2016-yili Shavkat Mirziyoyev qudratga kelishi bilan bu borada ochiq gapirish imkoniyati paydo bo'ldi. Prezident sifatida Shavkat Mirziyoyev hokimlarning noqonuniy va zo'ravon xatti-harakatlariga toqat qila olmasligini bir necha bor aytgan. Lekin ish usullari norozilik uyg'otgan ayrim hokimlar esa hattoki balandroq lavozimlarga ham tayinlandilar. Shunday sharoitda ahvolni qanday yaxshilash mumkin? O'zbekiston jamiyati manfaatlariga, xavfsizligiga juda katta xavf tug'diruvchi yoki qandaydir imijga zarar yetkazuvchi illat ekanligini tushunib yetish kerak. Chunki amaldorlar u bizni jamiyatimizni vakillari. Xo'jalik masalalari bo'ladimi yoki madaniy iqtisodiy masalalar bo'ladimi, bu yerda birinchi o'rinda norasmiy aloqalar birinchi o'rinda turadi. Qanchalik o'sha norasmiy aloqalar yaxshi bo'lsa, shunchalik o'sha obyekt yoki hokimiyat yoki davlat organlari funksioniruvaniyasi yaxshi bo'ladi. Norasmiy muloqotdan qanchalik davlat boshqaruvida yo'q bo'lsa, shunchalik mana shunday qo'pol gaplar, qo'pol munosabatlar bizda albatta yo'q bo'lishiga aminman. Sovet davridagi obkom yo raykom kotiblari o'rnida mustaqil O'zbekistonda hokimlar kelishdi. Ular ham avvalgidek tayinlanadi, ya'ni xalq saylamaydi. Marhum Karimov davrida hokimlar joylarda davlat paxta va g'alla siyosatini amalga oshirishda muhim vosita bo'lib kelishgan. Prezident Mirziyoyev esa hokimlarning vakolatlarini qayta ko'rib chiqish va ularni ham xalq saylaydigan qilish borasida bir necha bor ta'kidladi. Lekin bu qachon amalga oshadi va amalga oshganda ham vaziyatni qanchalik o'zgartiradi, hali ma'lum emas.